Bitta video ko'rib qoldim shu kunlarda. O'zbekistonda rus tilida gapirib turgan o'zbeklar maqtanibdi. Rus tilida gapirib turgan o'zbeklar haqida gapirib chiqibdi. O'sha bolani fikrini ana qilmoqchiman. O'zimda ham bir ikkita narsalar bo'lgan, shu holatga tegishli bo'lgan. Haqiqatan ham bizni O'zbekistonda zamonaviylik tushunchasi bu rus tili bo'lib qolgan ko'pchiliklar uchun. O'zi odamlarda o'zi aybdor shu narsaga. Hayronman, rus tilini bilsa xuddi bir odam vысший sort deb o'zi qarashadi bir-biriga. Bitta narsani bilib qo'yinglar, sizlar rus tilini bilishinglar emas, sizlar soqqanglar bo'lsin, rus ham, amerikalik ham, marsiyanin ham sizlar aytgan gapni qiladi, qil degan narsani qiladi. Til kerak emas bu yerda. Unaqa qilib kimgadir moslash juda ham kulgili narsa, o'zligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Shu bolani fikriga million foiz qo'shilaman. Rus bo'ladimi, amerikalik bo'ladimi yo boshqa millat vakili bo'ladimi, O'zbekistonda yashaydi, государственный, ya'ni o'zimizni mamlakatimizni tilini bilish majbur. Chunki boshqa mamlakatga borib yashasa, kamsitishadi. O'zingizlar bilasizlar qaysi mamlakatda aytayapman. Agar o'sha mamlakat tilida gapirmasanglar. Qilish kerak, o'rganish kerak, o'zbek tilida gapirish kerak. Uyat o'zbek bo'lib turibdi, o'zini zamonaviy qilib rus tilida "Я не знаю, что вы будете заказывать" deb basharingga o'raysanlarda. O'zimda ham bitta holat bo'lgan, bitta buxgalteriyada ishlaydigan tanishim ruslar bilan ishlagan. U buxgalterga o'zbeklar telefon qilgan, o'sha ish masalasi bo'yicha buxgalter rus endi haligilar "Что вы говорите? Я не понимаю вас" deb o'chirib qo'ygan. O'zbekcha gapirganchimdek men kamsitgandek qilib. Mana shunaqa narsalar ko'p, eng qizig'i. O'zimiz O'zbekistonimizda yana eng qizig'i. Juda ajoyib. Bilan men ro'paramga shunaqalar kelib qolsa, siyvorsen boshidan. Bo'zalar. O'zbek tili akalar o'zimizning mamlakatning nomer 1 tili. O'zbek tilidan faxrlanishimiz kerak. Bizning milliyligimiz, u narsani ichimga berib qo'ymasligimiz kerak. Zamonaviylik akalar bu rus tili emas. Zamonaviylik bu ishbilarmonlik, bu harakat qilish akalar. Rus tilini biladiganlarda o'zingizlar sotib olinglar kerak bo'lsa ingliz tilini ham. O'rganinglar, lekin zamonaviylik degan tushuncha bilan bu bilan faxrlanmanglar.